16-fevral kuni Fransiyaning PSG klubi Chempionlar Ligasining nimchorak finalining birinchi o'yinida Real Madridga qarshi maydonga tushadi. Uchrashuv Parijda Parc des Princes o'yingohida soat tungi 1:00 da boshlanadi. Ushbu bahsda Carlo Ota'ning tajribasi yoki Parij yulduzlarining mahorati ustun keladimi? Bunga qisqacha to'xtalamiz. Har holda bu kuchli qarama-qarshilikda Chempionlar Kubogi uchun da'vogarlardan biri turnirni tark etadi. Men ushbu o'yin bilan parallel tarzda boshlanadigan Sporting va Manchester City o'yiniga to'xtalmadim. Chunki u yerda favorit aniq desam, hech kim e'tiroz bildirmasa kerak. Real va PSG klublarining sobiq hujumchisi Nikolay Anelka Chempionlar Ligasining 1/8 final doirasidagi Madrid va Parij jamoalari o'rtasidagi bo'lib o'tadigan o'yinga o'z taxminlarini bildirib shunday dedi. Ushbu o'yinda hamma narsa bo'lishi mumkin, chunki bu final oldidan final. İki büyük ve acayip jamoa o'ynaydi. Men Real Madridga tajribalar tufayli ozgina ustunlik beraman. Odatda ular bu bosqichlarda juda yaxshi o'ynashadi. Lekin PSG'de ise individual mahoratga ega futbolchilar bor va istalgan natijaga erishish uchun ularda ham imkoniyat yetarlicha. Men Anelkaning fikriga deyarli qo'shilaman. Faqat final oldidan final degan gaplarga emas. Chunki Bavariya, Man City, Liverpool, Chelsea, Juve kabi chempionlik uchun asosiy da'vogar sanayotgan boshqa klub muxlislariga yoqmasligi turgan gap. Parijliklar Chempionlar Ligasining 1/8 finaliga o'z guruhlarida Angliyaning Manchester City jamoasidan keyin 2-o'rinni olib chiqishdi. Pochettino jamoasi guruhda Germaniyaning Leipzig va Belgiyaning Brugge klublari bilan ham kuch sinashdi. Qayd etish joizki, City va PSG o'rtasida farq bor yo'q 1 ochko tashkil qilgan edi va jamoalarning har biri o'z maydonida bir-biriga qarshi g'alaba qozonishga muvaffaq bo'ldi. Biroq parijliklarning o'yini tarkibda yulduzlar borligiga qaramay, hujumda tahdidli ko'rinmayapti. Messi esa hali 100% o'zini ko'rsata olayotgani yo'q. Ammo bu 2021-yilda edi. Endi jarohatidan forig' bo'lgan Sergio Ramos safga qaytdi va hatto Reims bilan o'yinda ham gol urishga muvaffaq bo'ldi. Va ular PSG uchun ichki chempionatda juda yaxshi harakat qilishmoqda. Bu lahzalar Parij klubi muxlislarida optimist kayfiyat uyg'otadi. Biroq amalda nima bo'lishi bosh murabbiyning zukkoligi va PSG klubining yulduzlariga bog'liqdir. Qirollik klubi Inter, Shaxtyor va Sherifni ortda qoldirib, 1-o'rinda ishonchli tarzda Chempionlar Ligasining play-off bosqichiga yo'l olishdi. Yagona mag'lubiyat Yuri Verndyub jamoasiga qarshi bo'ldi. Natijani chindan ham kutilmagan deb hisoblash mumkin. Biroq Ancelotti shogirdlari boshqa xatolarga yo'l qo'yishmadi. Ayniqsa A seriyaning amaldagi chempioni va ayni damdagi peshqadami Interga qarshi ikkita g'alabani qayd etishimiz kerak. La Ligada esa qaymoq rayonlarining ishi besh. Etafega yutqazishni va Elche bilan 2-2 hisobda durang o'ynaganliklarini inobatga olmasak, albatta eng yaqin taqibchi Sevilya ekanligini hisobga olsak, La Liga balki deyarli aniqdir. Buni olganda PSG va Real hozirda o'z ichki chempionatlarini bu yilgi mavsumini g'oliblar desak bo'lursa kerak menimcha. Xo'p, keling endi taxmin bildiraylik. Titanlarning qay biri bahsda ustun kelishini oldindan aytish albatta juda qiyin. Bu jamoalar o'rtasidagi play-offning birinchi o'yini asabiy ruhda va birinchi bo'lib gol o'tkazib yuborishdan qo'rqish tufayli balki ko'p gol va imkoniyatlarsiz rivojlanishi mumkin. Parijliklar va madridliklar shu kungacha 11 bor to'qnash kelishgan. 3 bor PSG g'alaba qozongan bo'lsa, 6 bor Realning oyog'i baland kelgan. 2 bor durang ham qayd etilgan. Klublar so'nggi bor 2019-yilda Chempionlar Ligasining guruh bosqichida to'qnash kelishgan va unda durang 2-2 va parijliklarning g'alabasi 0-3 qayd etilgan. Realning sobiq sardori Ramosni Qirollik klubiga qarshi qanday o'ynashni kuzatish qiziq albatta va Leo Messini esa bu safar azaliy raqibiga Barcelona bilan emas, PSG bilan qanday kurashishni ko'rish esa bu qiziqishni 2 baravarga oshiradi. Ha aytgancha, tarkiblarda jarohatlar sabab asosiy yo'qotish hisoblanadigan Neymar va Karimning ushbu bahsda o'ynashlari aniq bo'lganligini hisobga olsak, 16-fevral tunida zerikib qolmaymiz. Gollar ko'ramiz, lekin Parijda Parc des Princes stadionida mezbonlar 3 ochkoni qo'lga kiritsa, ajablanmayman. Endi hozircha har holda buguncha shular, xayr, salomat bo'ling.